Men g'azabgunoh arxiyepiskopiman. Meni ismim Rui Arnak. Men esa Subaru Natsuki. Nahotki? Nima, mendan qo'rqmaysanmi? Seni xotiralaringni yemoqchiman, toki sendan hech narsa qolmaguncha. Sinab ko'rishing mumkin. Unday bo'lsa, yoqimli ishtaha. Sen maxluqsan. Ha, maxluq. Balki to'g'ridir. Men o'zini qayta-qayta o'ldirgan, do'stlarini ko'z oldida yo'qotgan, o'zini parcha-parcha qilgan insonman. Aslida insonga ham o'xshamay qolganman. Lekin shu holimda ham sen kabi jirkanch maxluqdan afzalroqman. Men o'sha hech qachon xato qilmagan inson. Subaru Natsuki.